O'tkazmangda videoni. Sizga bitta gap aytaman, sizga yoqadi. Siz, mana shu sizga aytyapman. Ilohim, ota onangizni hajlarga jo'nating. Mana shu qo'llaringiz bor-ku, Ka'batullohni ziyorat qilsin. Bilasizmi? Do'sti, dushmaningiz sizga shunaqa havas qilsinki, qo'llaringiz milliardlarni sanasin. Ko'nglingiz, qalbingiz soflardan bo'ling. Har bir joyda ushlasangiz, o'sha joy tillo bo'lsin, oltin bo'lsin, zar bo'lsin. Yurgan yo'lingiz hamisha pok manzillardan bo'lsin. Siz shu niyatlarga qo'shilasizmi? Siz ham bitta do'stingizga yo ikkita do'stingizga shu videoni tarqating. O'zingiz ehtiyot qiling. أسرار قلبي.